Siz sog' bo'ling ona, qolgan yonib ketmaydimi? Boshimiz osmon bo'lsin. Do'stlar omon bo'lsin. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam, geceler farksızdır. Dunyodagi eng go'zal gullar ham chiroyingizga teng kela olmaydi, onajon. Boyla boyla bilan. Bizlar родноylar bilan. Agar hamma seni ayyor va shafqatsiz deb hisoblasa, unda boshqacha bo'la olmaysan. Hali shunaqa o'zgaraman, qaytadan tanishasizlar, soxtalar. Yuragim onangni yumas xoligingda kirib chiqadigan. To'poy. Kim tez sinadi? Robbisiga tavakkal qilmagan tez sinadi. Allohdan umidini uzgan odam tez sinadi. Endi senga kim bilan qayerdasan, sog'indingmi degan savol bermayman. Shunchaki mansiz baxtlimisan? Hayotim go'yoki kulguli bir manzara. Insonmiz hayvondan farqimiz yo'q bir qara. O'zingchi osmondasan, to'g'ri qilasan. Baribir yerda bir tinsan. Tomga chiqdim, yiqilib tushdim. 10 haykal, qimirlagan kal. Hey, nima bo'ldi senga? Qotib qoldingmi? Mana qimirladingiz. Ha. Auf. Qizlar miyalarga quyib olinglar. Sizlar dajalinglar. Bilamiz siz bo'lasiz. Spasibo. Voy бля! Siqilma jigar, hammani ham davri bor. Kimgadir erta kelsa, kimgadir kech keladi. Hamma narsani narxi ko'tarildi, lekin ba'zi bir insonlarning narxi haliyam bir tiyin. Ukraina, Rossiya deymiz-u, lekin 8-martga nima olamiz? Parishon holim, bormi